Hozirgi kunda ko'p insonlar, ya'ni ko'proq yoshi katta insonlar bo'g'imidan ko'p noliydi. Ya'ni tizzaning kuchsizligi, bo'g'imning og'rig'i, bo'g'imning zaifligi holati bo'yicha, kasalliklar bo'yicha ko'proq nolishadi. Hozirgi aytadigan malhamimiz, surtmamiz bo'g'im uchun ajoyib bir malham hisoblanadi. Foydalanib ko'ring, avvalo Alloh bir sabab bo'lsa ajab emas. Birinchi 100 gram zaytun olasiz. 100 gram zaytunga 50 gram asalarining mumi, ya'ni mum pardasi deyiladi. Ana shundan 50 gram olib, zaytun yog'ini bironcha idishga solasiz va mumni solib past alovda qizdirasiz. Bunda mum qaynamasdan eriydi. Va erib bo'lgan malhamni sovimasdan oldin 1 osh qoshiq asal va 1 osh qoshiq tuxum sarig'i, ya'ni 1 dona tuxum sarig'idan qo'shasiz va yaxshilab aralashtirasiz. Bunga ko'p o'simliklardan eng taniqlisi andiz o'simligi bor. Andiz o'simligidan 1 osh qoshiq miqdorda tekis qilib, ya'ni usti bilan tekis qilingan holatda qo'shib, yaxshilab aralashtirib malham taxlab qo'yasiz. Har safar bu o'zi-o'zidan keyinchalik qotib qoladi, ya'ni qotib, ya'ni tayyorlangan malham qotadi. Bundan 1 choy qoshiq olib, kerakli idishchaga solib, isitib, qolganini qo'yib qo'yiladi. Kerakli vaqtda yana xuddi shuni olib, 1 choy qoshiqdan idishchaga solib, gaz ustiga yo cho'g' ustiga qo'yilsa, eriydi va erigan moydan bo'g'imga surtilsa, kuniga 2 mahal bo'g'ingizni kuchli qiladi. Bo'g'im chiqib ketishi, bo'g'im toyib ketish holatlari va bo'g'imning shamollashlari, zaifliklari uchun ajoyib malham hisoblanadi. Buni har kuni kechqurun avvalo tizza, birinchi tizzani spirtlik paxta bilan artiniladi, yog'i ketadi, tizzani ustidagi yog'i, ya'ni terining yog'i. Undan so'ng bu malhamni surtib yotilsa, bo'g'imga ajoyib quvvatli bo'ladi. Buni ertalab ham qilsa bo'ladi va surtilgandan keyin kamida 1 soat, 2 soat yotish kerak, dam olish kerak. Boshimiz og'riydi deymiz, ammo bosh og'rig'igacha bo'lgan holat, ya'ni miyaning zaifligi haqida umuman o'ylamaymiz. Miya zaifligi bu kasallik emas, ammo kasallikning boshlanishi hisoblanadi. Sizlarga, siz obunachilarga hozir miyaning zaifligi turlari bo'yicha ma'lumot berib o'taman. Miya zaifliklarining belgilari. Bosh miyaning sovuqning tez sezishi ham miyaning zaifligidan dalolat beradi. Ya'ni boshi sovqatib, sovuqni tez sezadigan insonlarda miyani zaifligi belgilaridan biri hisoblanadi. Keyingisi bosh miyaning issiqni tez sezishi. Ya'ni bosh qizib ketishi ham miyani zaifligidan dalolat beradi. Ya'ni bu insonlarda g'ayritabiiy quyuq qonning ko'payish holati ham bunga, bu belgiga bitta sabab hisoblanadi. Doimiy vahimali tushlarni ko'rish ham miyaning zaifligidan bir dalolat beradi. Ya'ni miya doimo tushlar bilan band, uxlamay, ya'ni dam olmay turish ham miyaning zaiflik belgilaridan biri hisoblanadi. Keyingi esa to'satda turganda boshning aynalishi va yurib ketish davomida boshning doimo aynalish holati ham miyani bir zaifligidan biri hisoblanadi. Bu esa gohida qon kamligidan, gohida esa qon bosimining, ya'ni gipertoniyaning bir belgilari, holatlari yoki mikroinsult yoki insultning boshlanish holatlari ham bo'lishi mumkin. Agar bosh aylanishda ikkilanishi mumkin. Men aytgan belgida hozirgida agar bosh miyada aynalishi davleniyaning balandligidan bo'lsa, bu insult yoki mikroinsultni olib keladi. Agar qon bosim past bo'ladigan holatda bosh aylansa esa, bosh aynalishi esa bu quvvatning kamligi va bosimning pastligi holatlariga belgi hisoblanadi. Muvozanatni saqlay olmaslik ham miya zaifliklariga taalluqli belgi hisoblanadi. Keyingi belgi esa fikrning buzuqligi. Ya'ni miyaga har xil buzuq fikrlarning kelishi ham miyaning zaifligi va miyaning kuchsizligidan dalolat beradi. Keyingi belgi esa uyqusizlik. Ya'ni miya uyqusiz bo'lsa, uxlamasa, uxlaydi-yu dam olmay tursa ham miyaning kuchsizligidan dalolat beradi. Keyingi belgi esa ko'p uyqulik. Ko'p uxlaydi-yu miya dam olmay turish ham, uyqusizlik holati ham, ikkala belgi ham bir-biriga o'xshab ketadi. Birisida uxlaydi-yu ko'p miya dam olmaydi, ikkinchisida uyqusizlik bo'ladi-yu, uxlay olish holati muvozanatdan chiqib ketadi. Va oxirgi belgilardan biri sochning tez oqarishi ham miyaning kuchsizlik belgilaridan biri hisoblanadi. Endi agarki bu ota-bobolarda bunday gen, ya'ni urug' surmasa, tez oqarish ham miyaning kuchsizligidan dalolat beradi. Endi bu belgilar faqat siz bilib qo'ying degan ma'noda aytyapman. Ya'ni inson ozgina bo'lsa ham belgilardan ma'lumotga ega bo'lsa, belgilardan ma'lumot ega bo'lsa, qaysidir holatni, ya'ni kasalliklarni oldini olishga bir sabab bo'ladi, ya'ni oldini olish uchun bir chora hisoblanadi.